kelişimizge asosiy sabablardan biri bilasizlar, bir 2 yildan beri Demux kompaniyasini biz reklama qilib kelamiz. Biz taklif qilamiz. Ya'ni yel ishlab chiqarish uskunasi. Bunda siz bir aytib ham o'tgansiz, hali zamonaviy qaynar qumcha. Zamonaviy qaynar qumchada. Biz 17 xil mahsulot ishlab chiqarishni o'rgatishimiz mumkin. Bitta stanoy bilan. Eldar akadan oldimsa yana bitta bonus podarka mana. Bitta retsept qo'shing. Eldar adi o'zidan denglar, yana bitta retsept tekin. Bu zakazga yasalgan variantimiz, ikkita vibratorli bu. Tepasida ham vibrator bor, pastda ham. Ya'ni 14 million so'm sotilyapti hozir bular. Biz mana 7 millionga mingtaligi. Mingtalik. Endi 500 talik variant biz ham xuddi shu bilan bir xil rejimda ishlaydi. Faqat chiqish tezligini qarang. Bitta bosganda mana o'rtasidagi mana to'g'ri prayamay korobkaga chiqib ketadi. Avaga salom, salomlar, xolalar YouTube'da keldiradi o'z kanali. Qadrli do'stlar, biz bugun Farg'onaning Bog'dodiga keldik. Sababi bu yerda Xitoydan xohlagan uskunangizni, xohlagan liniyangizni olib kelib, ustanovka qilib o'rnatib beradigan ukalar bor, ishi zo'r, ishiga javob. O'zlarida yana kirsovun ishlab chiqaruvchi stanoklar chiqarishadi, undan tashqari inkubatorlarni yo'lga qo'yishgan, bundan buyog'iga sezon narxlarni ham aytib o'tamiz. 1000 talik inkubator polniy avtomat 7 million so'm, 500 taligi 6 million so'm. Mana kichkinasi bor, 4,5 millionmi qancha bu? 4 million so'm. 1000 taligidan olishni sizlarga maslahat beraman. Mahsulotlarni hammasiga garantiya berishadi. Mana 2 yildan beri birga mana shu kompaniya bilan ishlayapmiz. Yangi boshlashgandan beri hay-haylashib kelamiz. Zo'r. Ya, natijada yaxshi, biz buni doim kelganda ko'rganda xursand bo'lamiz. Xullas, qadrli do'stlar, video davomida sizlar shlaka blog ham ko'rasizlar, gel ishlab chiqaruvchi stanoklarni ham ko'rasizlar. Qo'yingki, O'zbekiston sharoitida hozirgi kunda ishni boshlab foyda qilish mumkin bo'lgan yetarlicha stanok bor. Qolganlarini ko'rsatib bera olmaganlarimizni qo'ng'iroq qilib so'rasalaring, Xitoydan olib kelib berishadi. Endi ekranda raqam bo'lmasa, opisaniyada raqam bo'ladi. O'sha yerga kirib telefon qilasizlar, 24 soat ishlaydi, dispetcherlik xizmati yo'lga qo'yilgan. Xo'p, agar sizlarda reklama qilishga arziydigan ishlab chiqarish yoki xizmat turi bo'lsa, opisaniyaga tushsalaring, 90 741 75 15 telefon nomeri bor, u mening telefon raqamim. Bemalol telefon qilib, o'z xizmatlaring yoki mahsulot turlaringda reklama qilishlaring mumkin. Chalg'imaymiz, videoyimizni boshladik. Yana bir marta assalomu alaykum qadrli do'stlar. Biz bugun Farg'onani qaysi tuman? Bog'dod tumani, Guliston shaharchasi. Tumanining Guliston shaharchasidamiz. Bunga kelishimizga asosiy sabablardan biri, bilasizlar, bir 2 yildan beri Demux kompaniyasini biz reklama qilib kelamiz. Ular juda ham ko'p ishlab chiqarishga mo'ljallangan liniyalar, stanoklarni yetkazib berishyapti. Xitoydan ham olib kelib berishadi. O'zlari ham ancha-munchasini ishlab chiqarishadi. Hozir ular yangi izdaniga ko'chishgan. Qulluq o'sib qo'ydik birinchi o'rinda. Hozir mana shu joyda bor stanoklar bilan tanishtiramiz. Undan keyin esa ana shu joyda angarga bular ustaxona qurgan. O'sha joyga kirib, ustalarning ishi bilan ham tanishib chiqamiz. Xullas, hozir birinchi o'rinda qaysidan boshlaymiz? Geldan boshlaymiz. Geldan boshlaymiz. Gel ishlab chiqarish uskunasi sezon tanlamaydigan ommabop va rivojlanib borayotgan turgan biznes bo'lgani uchun biz taklif qilamiz. Ya'ni gel ishlab chiqarish uskunasi. Bunda siz bir aytib ham o'tgansiz, hali zamonaviy qaynar qumcha. Zamonaviy qaynar qumchada. Biz 17 xil mahsulot ishlab chiqarishni o'rgatishimiz mumkin. Bitta stanoy bilan. Bizdan qozon sotib olishsa, ya'ni mana Nerjevikadan qilingan super variantdagi qozonimiz sotib olishsa, biz bepul retseptlar o'rgatamiz. Qo'yuq gel, suyuq gel, jitki mela va shampun retseptlari Xitoy texnologiyasi asosida siz talablariga javob beradigan darajada o'rgatib qo'yiladi retseptlar. Stanogimizning narxi 1700 dollar. Bu summani ichida shu 4 ta retsept, dostavka, ustanovka hamma narsasi bilan qilib beriladi. Bularda ximikatlari, idishlari, bakalashkalar hamma narsasini o'zimiz topib beramiz, ya'ni Toshkent shahrida bor. Ularda ham stanokka buyurtma berishgandan keyin nomer manzillarini beramiz. Xomashyoni hech narsadan muammo bo'lmaydi. Olishsin, ishlatsin bo'ldi, sotishsin. Tushunarli. Demak, 17 xil mana shunaqa shampun,
gel. Gel, sprey, sprey var mı? Spreyler hem var. Bana. Spreyler. Antiseptikler. Ha, antiseptikler, antifrizler. Stiklo yuva değil de antifrizler. Bana kaziye istedim ilan jitkisi. Ammala şey yaptı yani. Zor biznes. 72 faizli soğundu suyuk şekli. Suyuk varyantı. Yani kır soğundu suyuk. Suyuk varyantı. Bu yengece varyantı. Yaxşı. 1700 dolar. 1700 dolar. Ustam çıkardım. 4'te, 3'te recept bile bu yaptı. 4'te. 4 hıl recept ve 1700 dolar. 220? 380. 380. Eğer Eldar Aka'dan aldığımızda yine bitti bonus patarken bana. Bitti recept boşverdi. Eldar Aka'dan deyiler yine bitti recept tekin. Sırlı recept biramız. Sırlı recept. O aldan 200-300 dolar durardı bittiyse. Demek ne bitti aksi. Şlakabılık uskunası 5 talik kalıptı. Lisle torlu gibi listen gelin. Cüdyem kalın. Eldar Aka'dan uzayam korup durdu. Cüdyem farkı gibi oradı bunlara temirlerdi. Uzayam korup bana torlu gibi listen gelin. Kalın 5 talik. Bu zakaz yasalgan variantimiz ikkita vibratorli bu. Tepasida ham vibrator bor, pastda ham. U odatda biz bitta vibratorli qilib beramiz, uni narxi 12 million so'm. Ikkita vibratorli bo'lsa 220 ga moslangan variantimiz bu, ya'ni 14 million so'm sotilyapti hozir bular. 14 millionga 5 ta bitta qo'yganda 5 ta shlaka bo'ladi. Istashgan suvga yurib qo'yadi bu. Aha, yurib ketib qo'yaveradi. Bunga paddon, aravacha kerak emas. Kerak emas. Shunda olib kelib rasta o'tirib, zakatovka qilasizlar, tassas tekizlaysizlar, var bosat olib ketib yana qo'yaverasizlar. 10 12 million so'm bitta vibratorli, 14 million so'm ikkita vibratorli. 14 millionligidan olishni maslahat beraman. Chunki tepada ham obязательно bo'lish kerak bitta vibrator. Shunaqa. Navbatdagisi. Navbatdagisi endi inkubatorlarimiz. Hozirda prezidentimizning yangi farmoni bilan tovuqchilikni rivojlantirish, tovuqchilik va baliqchilikni rivojlantirishga e'tibor juda katta. Inkubatorlarni qilish tavsiya qilamiz. Bu inkubatorimiz hozirda 1000 talik variantimiz, ya'ni 1000 dona tuxumni o'z ichiga oladi. 1000 ta tuxum chiqaradi. 1000 ta tuxum chiqaradi ichiga. Full avtomat rejimda ishlaydi. Tokni nazorat qilib turadigan voltmeter. Termoregulyator ve qo'shimcha nimalari. Bu yerde 5 ta rejim var. Bu termoregulyatorimiz avtomat, ya'ni mana hozir to'g'ri rejimida turibdi bu. To'g'ri rejimida turgandan keyin gradus va namlik mana 38 u 60 bo'lishi kerak ekan. Mana hozir ichida 14 gradus va 62% namlik bor ichida. Shuni avtomat qo'yadi. To'g'ridagimi, to'g'ridagini avtomat miyasiga kiritilgan qo'yib qo'yadi. Agar bu rejimni o'zgartiradigan bo'lsak, masalan, chunki mana order rejimga o'tdi. Sıraz 38.3 bo'lib qoldi. Avtomat hammasi qo'lda qilib chiqilmaydi. Avtomat rejimda ishlaydi. Yana bosursak g'oz rejimga o'tadi. 38.5 65% namlik o'zgaryapti. Yana bitta bosursak qush rejimi, kichkina qushlar rejimiga o'tsa 38.2 namlik 50 ekan bularda. İçkaridagi gradusni ha, vlajnostdan pasaytiradi. O'zi avtomatik pasaytirib shunga olib chiqadi o'zi. Tushunarli. Demak, turishchi avtomat bu. Avtomat. Tuxum bisoladi, kuni kelganda ochib jo'jasini ko'rsatib turadi. Kunini ko'rsatib turadi, hamma narsasini, aylanish tezligini, hammasini o'zi qo'yaverasan ana bu yerda. Mana xolang 3 soatda aylansa, xolang 5 soatda aylansa, o'zi odatda 3 soat aylanish kerak, lekin 5 soatda avtomat aylanib tursin deb menga kiritib qo'ysiz, 5 soatda avtomat mana buni aylantirib turadi. Tushunarli. Hozir ichini ochib ko'rsatamiz. Bu hozir mana motorga ulangan, shuning uchun o'zi aylanmaydi, lekin har 3 soatda bu qat belanchak termanib turadi. Avtomat. Tushunarli. Namlik, gradus, buni harakatlari hammasi avtomatlashtirilgan. Avtomatlashtirilgan. Svet o'chib qolsa nima qilamiz? Svet o'chib qolsa bu o'zini ichidagi namlik va issiqlikni 1,5 soat, 2 soatgacha ushlab turadi. Ko'pchilik aytadi, 4 soat ham ushlab turadigan inkubatorlar bor ekan, unda ishonmanglar. Bu tuxumga ziyon bo'lib qoladi. Chunki oddiy xona ichida issiqlik manbai yo'q bo'lganda sekin o'zi havo pastlashni boshlaydi. Shuning uchun lekin bu ham ichiga pennoplastlar qo'yib chiqilgan. 2 soatgacha ushlab turaveradi. 2 soat ichida svet berish kerak. Agar svet undan ham kelmaydigan bo'lsa, dvijak moslash kerak bo'ladi. Dvijak harakati bo'ladi. Dvijak harakati. Biz aytaylik, siz ichini 1000 ta tuxum bilan to'ldirdingiz, har xil zotli tuxumlar deylik. Qadirib topib 10 kun, 15 kundan keyin shunaqa holat bo'lsa, tatimaydi. Undan bitta dvijakni tayyorlab qo'yasiz. Doimiy bo'lsin, sizda bitta telefon qilganingizda yarim soatda yetib keladigan. O'shanda muammo yo'q, xudo xolasa. Buni narxi 7 million so'm. 7 million so'm. Biz 7 million so'm super skidkada bu narximiz. Gap yo'q.
Eshityapsizlar qadrli do'stlar, sizlarga doim arzonrog'ini, ishonchliroqini topib berishga harakat qilamiz mana. 7 millionga 1000 taliga. 1000 tali. Endi 500 tali bilan biz ham xuddi shu bilan bahr rejimda ishlaydi, faqat buni korpus kichkina xolos. Qolgan hamma narsasi bilan. Hamma yog'i bir xil deyishganiga mana byudjetdan isbotlab beraman mana. Buni ham miyasi bitta, buni ham miyasi bitta. Hamma yog'i bir xil, faqat 500 tali. 500 tali kuzuk kichkina. Narxi 6 million so'm. 6 million. 6 million. Undan 1 million qo'shing. 1 million qo'shinglar mana. 2 barobar. İki beraber, gap yok. Ondan keyingi variantımız 264 tal. Endi ko'pchilik uyda o'zimga jo'jalarni ko'paytirgan deganlar uchun bunisini tavsiyamiz. 1000 talik ko'p ularga. Lekin 1000 talikka ham 10 dona tuxum qo'yib ochirsa bo'ladi. Oling, bitta tuxum qo'yib. Bitta tuxum qo'yib ochining xolasiz. Qay. Unga obязательно 1000 yoki 500 to'ldirish kerak degan emas. Bunga ham, bunga ham bir dona tuxum qo'yib ochiraverasiz. Tokeni prosta qoplamaydi xolos. Tushunarli, tushunarli. 264 tal variantımız. Bu ham buniki lekin ruchnoy temirni yuratirlari. Ruchnoy. Lekin bu 12 voltga ham ishlaydi. Akkumulyatorga ham ishlaydi. Svet o'chib qolsa mashinani akkumulyatorga ulab qo'yasiz. Svet o'chgandan keyin 1 soat ichidagi issiqlik saqlab turadi. 1 soatdan keyin mashinani akkumulyatorga ushlab ulab qo'ysangiz, ichida UPS-lari bor. 12 volt ham ishlab turaveradi. Narxi? Narxi 4 million so'm. 4 million so'm. Zo'r. 4 million so'm, 6 million so'm, 7 million so'm. 7 millionligidan shaxsan o'zim maslahat beraman. Navbatdagisi rol muz qaymoqlari. Rol muz qaymoq bu juda yaxshi narsa. Yaponiyada, Turkiyada juda hit hozir. Bizda ham mana sezoni keldi. Tavsiya qilamiz, yangilik bo'ladi. Kak anjon muz qaymoq qo'shib yangilik bo'ladi bu ham. Ha, xudo xolasa. Xudo xolasa o'zimiz ham bitta yo'lga qo'yyapmiz bu narsani. O'zimiz ham bitta filial qilyapmiz shunaqa rol muz qaymoq chiqarishga yaqinda. Maslahat beramiz, narxi 1400 dollar. 1400. Patnas minus 35 ga muzlaydi. Katta. Minus 35 gradusgacha soviydi bu. Patnas muzlaydi. Tushunarli. Nerjavikka turishcha. Keyingi sovun ishlab chiqarish bu haqida to'liq ma'lumot hozir ishlash jarayoni bilan. Ha, ichkarida ustalar. Ishlatamiz. Ko'mir briket. Ko'mir briket ruchnoy variantimiz. Bir kunda bemalol 1000 ta chiqarsa bo'ladi bunda. Buni biznes qilish uchun ham emas, buni uy uchun olib qo'ysa ham bo'ladi. Sabab yozda ko'mir 2 so'm, 3 so'm bo'lib ketadi qumi, o'sha xokasi deydi. Xokasi. Xokasi 2 so'm, 3 so'm bo'lib ketgan paytda, masalan, uchun buni narxi 400 dollar. 2 ta qo'shni yoki 4 ta qo'shni o'rtada olib qo'yib, yozda uyga ko'mir qilib qo'ysa ham bo'ladi. Zo'r, zo'r ideya. Sotsa ham bo'ladi. Sotsa ham bo'ladi. Biz yo biznes qiling yoki uyingizga olib qo'ying. To'g'ri. Yaxshi. Demak, bundan ham 400 dollar. 400 dollarga. Beton mishalkamiz, ikki tomonga og'darlaydi, 224 ga ishlaydi. Narxi buning ham 400 dollar. 400 dollar. Kelishadigan joyi bor. Tushunarli. Drabilka? Drabilkamiz 3 xil nasadkada. 3 xil nasadkasi bor. Donga yoki bo'lmasa o'tlarga, somonlarga. Ichidagi pichoqlar ham 3 tali qilingan, juda boshqacha pichoqlar. Transformerlarga o'xshab ketilgan. Aha. Bunun narxi 200 dollar. 200 dollar Eldoradodan chiqdim desa, skitga bor bunga. Gap yo'q. Eldoradodan deb qo'ysang bo'ldi skitkasi bilan. Bu ham kelishlab chiqarish stanogimiz narxi mana yerda ko'rsating 1700 dollarligini. Bu o'shani arzon varianti. Ko'pchilik aytadi, sizlarda apparat qimmat ekan, 1700 dollarda bor, 300 litrli bo'chkani. Boshqa joyda 1200 dollarni ko'rdik deyishadi. Mana o'sha 1200 dollarlik variant. Ularniki bilan bir xil. 1200ligi. 1200lik. Ular ham tashqari ichkarisini nerjavika, tashqarisini tunika qilishyapti. Biz ham xuddi shunaqa ichkarisini nerjavika, tashqarisini tunika qilib qo'yamiz. Buni mana ichkarisini nerjavikadan qilingan. Tashqarisi oddiy qora metal tunikadan qilingan. Tushunarli. Puliga yarasha stanok. 1200 dollarlik. Buni ham xuddi o'sha retseptlar. O'qigan ishni bu ham qilaveradi. Endi prosta umridan bu suv bilan ko'p ishlash hisobiga buniki sal kamroq bo'ladi unga qaraganda. Chunki bu baribir metal, buni suv bilan ko'p ishlaysiz. 500 dollar tavakkal qilmay bundan olganda maslahat, xullas. Qanday do'stlar. Endi boksga kiradigan gap. Boksga kirib, sovun ishlab chiqarish uskunasini ishlash jarayoni bilan tanishamiz. Endi xolislang uzib o'tamiz, xolislang uzmasdan shu bitta kadrda boramiz. Yaxshi bo'ldi mana 2 yildan 2 yil oldin oddiy joyda ish boshlashganda hozir 15 sotiq joyda olib ana bu yoqqa bunaqa chiroyli qilib joylar qurishib o'zgarish zo'r ishlasa bo'laveradi bolalar ishlasa bo'laveradi faqat halol ish qilish kerak shu o'shanda baraka assalomu alaykum hurmatli usta akalar mana bu yerda sovun ishlab chiqarish uskunalarimiz yig'ilyapti bu yoqda inkubatorlar inkubatorlarimiz inkubator o'sha 500 tali, 264 tali har xilini tayyor variantlari bor. Ularda hozir yarimi podzakaz, yarimiga endi
Bugün hep unutma olamsız da kalırsa. Şunerli. Demek inkubator sonrası hazır özde var. Hazır özde var. Şunerli. Şükürlerle sorup kalırsa. Şükürlerle sonrası ne? Yani Mart ayı. Ramazan geçerli bir hafta kaldı. Benim olan Ramazan geçe şükürler içinden okşat verişlerdi. Kiyin çaylıgım aynı makasısı bir hafta içinde lübboy payıdı var. Bir hafta içinde tayarla verilirdi. Şunerli. Demek kırsoğun işler çıkardı, çaparatlarla tohtalı bıttığımız. İki kıl variant takısını koyduk az bana. Bittası full variantımız bu. Tekniki bezapası uğrap çıkılıyken. Avtomat peçetleri olan verilirken variantımız bu. Narkı 11 milyon son. 11 milyon. 11 milyon son narkı. İkinci variantımız. Bunun hem yangi redüktör koyuluyken. İki talik remen. Fakat bu açık halette buladı. Peçeti rüçnoy buladı. Bunun narkı 9,5 milyon son. İki kıl. Mücazda pulu yakarak stanoya sebebiyle. Halese 8 milyon sonra stanoya kerisi 8 milyon stanoya. 3 fazla mı kelasiyem? 2 kelasiyem 3 fazla. Şunerli. 220'ye masası buladı fakat toluk 220 toki buluşu gerek. Ondan pas bursa işlemeyelim. Şunerli. Bunlar kadere dostlar. 2 kıl var yanında 9,5 milyon. Hem de fullanın kaç adıdayız? 11 milyon son. 11 milyon son. 2 kıl var yanında tahilip buluşadı. Toluk 220'de tok zor basa 220'ye masla bir işaret. Ama yasal cerevanlarda redüktörler bu da etip açmamız gerek. Her doğum yangi redüktörler. Doğum ama Xitoy'dan ki yani peçetler yani. Yangi redüktörler. Redüktörler ki iki tali remin. Remin doğum iki tali çıkıyor. Da bundan bir yağda gidilmez. İki tali remin bu toprak payda bir adam. Kalıplarını görüyle. Şuna kadar şinek. Şimdi şette uzunuz tayarlayınız mı? Hemen size şeyde çıkıyor. Redüktör motorundan taşıkarı. Redüktör motorundan taşıkarı. Konya hemen şette yığılar. Kimge kızık bulsa, kıdırı bilgen bulsa, merhamet kongraklı uğraşsınlar. Bana bir yerde avtomat peçet. Avtomat peçet. Orkası bile oldu. Benim ona doğru keladı. Hazır soğundan çıkarıp. Dostlik degen iken he? Dostlik degen. Pahta gülü çizilgen dostlik. Şunerli. Kongraklılar, videoda görgen leboyner slayın var. Körmeyi kogenler slayın var. Qo'ng'iroqqa buyurtma qilsang bo'ldi. Olib kelib, olib borib, o'rnatib, ustanovka qilib berishadi. Yangidan tashlanadi, eski bundan tashlanadi. To'ldirib. Qosorakmi? Keyin rahmat. Ya rahmat bo'lsin, chatmas. Chatdami, ey, bu ezib chiqdi. Xudoda ko'rayotgan. Xo'p, mana qaranglar. Hozir buni sovun ishlab chiqarish uskunasini, mana ishlash jarayonini ishlatib ko'rsatib beramiz. Bu qanaqa rangda chiqarishi bu seriyaga bog'liq. Stanokka bog'liq emas. Stanokni bog'liq taraf faqat qanaqa press qilib berishi. Hozir mana stanokni chiqarib, sovunlarni ko'ramiz. Chiqaraveringlar. Bu stanokimiz soatiga 500 ta 600 ta chiqaradi bemalol. Mana hozir. Endi ehtiyotsizlik bilan bu seriyani misol uchun mana hozir ko'p kesib qo'yishgan bu. Atxod bo'lmaydi bu. Mana hozir qirg'og'ida ham ozgina chiqdi. Bu ham atxod bo'lmasa qaytarib bunkerga kirib ketadi. Qayta ishlanaveradi. Bu qolganini ham kesib qo'yilaveradi keyin. Mana hozir biz bittani kesishimizcha bu yerda 4 ta 5 tani taklab tashlashgan. Bemalol bu soatiga 500 ta 600 ta chiqaraveradi. Mana hozir yana bittasini kesib ko'rsatib beramiz. Mana bunisini olamiz. Beş tane reske bo'ladi. Komplektida 3 xil qolipi, kesadigan reskasi, stoli va avtomat pechatlari bo'ladi. Qoliplar 3 xil bo'ladi. 200, 250, 300 gramlik qoliplari bo'ladi. Keyin asosiy savol seriyoni qayerdan olaman degan bo'ladi. Seriyo muammo ekan, buni seriyosini topib bo'lmaydi ekan degan gap so'zlar yuradi. U bizning firmada muammo emas. Bizning firmada qayerdan bo'lsa o'zlariga yaqin hududdan topib beriladi. Misol uchun Qashqadaryodan bo'lsa, Qashqadaryo qarshida bor. Kuniga 3 tondan kecha chiqaradigan tanishlarimiz bor. Samarqandda bo'lsa, Samarqand Jonboyda bor. Seriyada muammo yo'q.
Hurmatli dostlar, 72% xo'jalik sovunlarimiz chiqarildi. Pechatini ko'rib turibsizlar. Orqa oldi bir xil chiqadi. Vodiy. 200 gramli mi bu? 250 gramli. Qiziqib turganlar bemalol qo'ng'iroq qilaverasizlar. Servisi muammo deydiganlar uchun servisi bor. Servis ishlab chiqaradigan sizlarga yaqin hududdagi akalarning nomerini ham berishadi.